어때요? 걔 만들 고소 어쨌든 싫어서 버텟 Hoş askerler. Oturursunlar mı? Hoş şimdi. Unaka bolsa, men tankani chida bo'laman. Kamanda tanki kirmay. Kirmay kamanda iltimos. Nima qilaman men bu? Hujum rejasini o'rgating bizga. O'rgating rejani. Hujum rejasini men tankda tuzib kamanda ham jon kamanda iltimos aylanib keting kamanda. Mo'ylovlaringizni aylanib keting tankga kirmay. Hop, hop turstan shuna tur. Iltimos. E? Mayaqara hamma kelganmi? Xuddi shunday. Yo. Oddiy askar Kabulov qani? Urushga kelamiz ekan. Nega? Qo'shnilardan urushyapti. Diqqat, diqqat. Havodan yordamchi kuchlar kelmoqda. Qani? A, tentaklar! Pasi! Pasi o'tiribsizlar, paslar! Buni qaranglar, buni qaranglar. Xo'sh, siz xo'sh, qand xo'sh. Nemis askarlari. Hamma yashirinsin. Bekin. Mana nima qilaman u? Hey, oldinga kelishganda, hay ketyapsan, o'zimizki deb tegishmaydi, tushunaymi? Otma, nemis masmiz. Manga farqi yo'q, karchkani bosma aylanib. Aa! Qo'limga o'q tegdi, yordam beringlar. Bo'ldi, bo'ldi, hozir yordam beraman. Bo'ldi, yordam bering. Baqirma, o'qing chiqarib qo'ymoqchi, tushundingmi? Marib, ha, parashutini bir kunga berib tur, iltimos. Bo'l, pomoq. Juda zarilda o'shanga. Abu dodasini parashutda uchargan. Endi men gapirmayapti? Gapir. Voy, mikrofonim qolib ketibdi. Bolalar, kechikmaysiz, mana o'rmon tarafga navbat chiqib qo'yishdi. Kechqurun soat 12 lada o'rmon tarafdan g'alati tovushlar eshitildi. Qanaqa? Shtir-shtir, shpaq-shpaq. Yana shtir-shtir, yana shpaq-shpaq. Keyin komandir kirib keldi yalang'oyoq. Ey, oddiy askar Ibragimov kim? Man. Voy, xudoga shukr, shetdegansiz. Menga xat kelibdi. Uyingizlardan. Menga xat kelibdi. Otamdan, "Bolam, yaxshimisan? Biz seni uzatdik." deb 41-yilda yozilgan xat. Hozir 45-yil o'tdi. Va sana Toshkentdan Berlinga mashaqa susturalib borgi ko'rma qanchada kelishingni. Sayib. Xotiningdan xat keldi. Zo'r. Menga ham xat kelgan. Hammaga ham kecha keldi. Hammaga xat kelgan. Menda xatam yo'q. Nima yo'q? Xatam yo'q deyman, tankda yashayapman. Marib, azgina non ber, qonim ochib ketdi. Yo'q, yo'q, ber. Bey, avtomatim beraman. Ikkita avtomat bo'lsa beraman. Voy, non ham qimmatlashib ketdi-yu. Ey Marib, nima noningni qizg'anasan-a? Nima qizg'anasan? Bilmaysanmi, urush paytlari ota-bobolarimiz bitta magizni 40 qilib olib yegan-ku. O'sha ota-bobolar o'zimizga-ku. Papatolar. O'rta kapitan. Ha. Menga tank beraman dedingiz. Qani? O'chirtga tur, 1 yilda olasan. Kaskami bersam-chi? Ha, kaska. Amana uchirtki motor. Og'ir. Ana ko'rdinglarmi? Mash kaska 70 yildan keyin shapkaga aylanadi. O'rtoq komandir. O'rtoq komandir lojingiz buyrug'ingizga binoan razvedkadan yetib keldi. Ey, chakuy, men betta emas. Yazet gidelim ve gapla, gapar. Yengili, ortak kemandır Barcelona yutmakta 2-0. Malatiz. Baya kare, nemuslar son ne işte? Ularının sonu özünüz göçeb 2'de, 10 son çap son. Ahmak.
Nima ko'tarib keldi? Asir olib keldim. Ha, qolgan 3000 ta'sirga qo'shib qo'y, halaroq so'roq qilamiz. O'rtoq komandir, o'ylab ko'rman, o'zgina qoluvdi. Bira, o'zim so'roq qilaman. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Uf, shu nima qilishni bilmaydiganlarni yoqtirmayman de. Ne, kimsan, kimsan? Ne keldi o'zi? O'rtoq aka, men tug'ilgan kuni nishonlagan keldim. Ha, tug'ilgan kun. Tug'ilgan kun. Tilla balantroq. Ura! Ura! Tug'ildi-yu, shu on o'ldi. Yigitlar, endi bizga razvedkaga borish uchun yangi askar kerak. Taklif. Xo'sh, Botirib borsin. Botirib borsin. Men nimaga men? Nega endi Botirib? O'tgan safar ham bitta da borib bizga kerakli narsani olib kelgan-a? Nima olib kelgan? Ana tankichi. O'tgan chakka kiyinib olchi. Ey, ey, nima bor tankichida? Snaryad bor. Snaryad kerak. Komandir, men borishga boraman, lekin hammaga olib kela olmayman. Nima olib kela olmaysan? Snaryad. Ha, snaryad kerak, kerak. Lekin men ketdim, bo'pti. Yaxshi bo'l. Mendan xavotir olmaydi. O'rtoq Botirov, ehtiyot bilan yana yo'lni mina pinam bosib olmay. Marif, mana bilasan-u. Qatta nima borligini bilaman. Menda hech qachon muammo bo'lmagan. Aytdim. Oh, ana o'ldi. Nima bo'ldi? Qara chiqaring, bor qara. Chuman. Ey, shoshma. Qani olcha oyog'ingni. Ha, omma. Haqiqatan meni bosdi. Askarlar, qo'rqmaymiz, qo'rqmaymiz. Mana bekitlar. Bola, men hozir oldinglarda bo'lmayman-a. Hozir buf qiladi, puf bo'laman-a. Ha. Ketaman. Ostan ham yo'q bo'ladi. Haqiqatan ostan yo'q bo'ladi. Shaka. Naqchimagan. Sapon chap tarafi. Nimaga chap tarafi? Endi Qodirovdan o'ngga qoluvdi, kakras bo'ladi-da shanga. E bari. Marib bekki. Marib qara. Sendan 3 million qarzim bor edi-yu. Ha, o'shani berish kerak. O'shanga uxlading. Ketvoman go'b abr ko'rasiz. Berib ketish mumkin. Bera olmayman. Yo'q, yo'q, berib keyin ketish pasha. Bekki ko'zingni yumgan. Mana. 3 million bermasa yana bir shapaloqim buryapti. Ketyapti. Ketyapti. Ketvoman go'b komandir bekki keling. Sizga bitta gapim bor. Xo'sh. Bilasizmi tankda nima bor? Ketvoman go'b. Bizda qovoq bor. Ey, tankda nima bor o'zi? Snaryad bor. Snaryad kerak, to'g'ri. Bo'pti, bitta iltimosim bor. Ha, bolalar ashu yetib bersin. Bor ya, uning vashi atdonish ketdin. Rota, bir qator saf tort. Askarning so'nggi iltimosini bajar. Unaqa emas. Bir-birini qo'lini ushlab, plavni mina. To'g'ri ketdi. Ketot, yen, ketot, nima qilasiz? Ketmay. Ha, meni ko'lim senda. Seniki qayonda. Yana bitta qoldi. Nima? Yo'q, ha jinnimiz, ha? Ketvonman-ku, komandir tushunadi, ketvonman-ku. E, ketvonman, ketvonman deb oddiy odam tanla Munis Rizayevni tanlaydimi? Ketvonman-ku, bab. Assalomu alaykum Munis. Yaxshimisiz, xush kelibsiz. Mana ko'rib turibsiz. Vot-vot ketaman deyapti. O'shanga o'z xohishingiz bilan. Ha, bo'lmaydi. Shu Botirovni sevaman deyapsiz, iltimos. Bir armon ketardi. I love you. Amin. Loving Botirov. Ey Botirov. Bo'ldimi? Ey, eshitmay qoldim. Ya, o'zi o'zini o'ldirib tashlama. Sen normalni ayting, 3 millionga yo'nib o'tiribman o'zi. Marif, o'zingni bas. Eshitmay qulog'im sal og'irroqda, o'shanga yana bir marta bo'lsa, hozir love you da. Men sizni sevaman. I've been loving you. Bo'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi, turib olaring, bo'ldi, endi ketaman. Hammasi normalni joyida, kayfiyati zo'r, lekin ketaman. Turib ol. 3 2 1 ga sarima qaramay turlaring. Ya, men qarab o'tiraman, 3 millionga parchalanib ketsin shu. Qarab o'tir, bo'ldi, sarima. 3 2 1. Ha? E, portlavo. Portlash kerak-ku.
Kanser deyken. Yuragim shaqillab qopdi-ya. Gapingizga javob berasiz-da. Lyubov, Markov. Yaqbeshes qiz xos, qan xos. Endi aniq ketdim-o. Endi unaqa. Ruskiy soldat. Расстрелять. Внимание, говорит Москва. Германия полностью разгромлена. Русские победили. Это отели? Bu g'alaba faqat ruslarniki emas-ku, to'g'rimi? Qo'y! Assa! Boshlagandik, tinchlik bilan tugatmoqchimiz. Oxirgi vaqtlarda internet jurnalistika juda ham katta sur'atda rivojlanib, telefonimizga har soatda eng oxirgi yangiliklar kelib turibdi. Daryo, Kunuz, Qalampir, Fattoxon shular jumlasidan zo'r ishlashyapti. Gazetalarni o'qimay qo'ydi odam. Lekin bir mavzuda sal kamroq yozishlarini so'ragan bo'lardik. Pichoq mavzusida. Malikada pichoqbozlik, tungi klubda sportchining pichoqlanishi, o'g'il otasiga pichoq ko'taribdi. Hozir maktab bolalarining har birida telefon. Bog'cha bolalarida telefon. Kunora shu mavzudagi yangilikka ko'zi tushganidan keyin farzandingiz uchun pichoq ko'tarish, pichoqlash odatiy holga aylanib qolishidan cho'chimayapsizmi? Hurmatli jurnalist va blogerlar, sizga hech kim hech narsani taqiqlay olmaydi. Faqat bir narsani iltimos qilmoqchimiz. O'ylab ko'ring, pichoqbozliklar haqida jar solib, o'z farzandlarimizning ongini pichoqlab qo'ymayapmizmi? O'zbek farzandlariga faqat
eng yaxshi yangiliklarni sog'inadigan jamoa. Hurmat bilan Million jamoasi. Sinmasdan yaproq to'kilgan daraxtning yulduzini ko'r. Oh, mili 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 million. Hayotning bir ko'zgusi, yigit qizlar orzusi, ro'yo bir million. Mili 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 million. Yaxshi kayfiyat welcome, bahraman bo'lar har kim sahnada million. Bergan e'tiboringiz uchun, sarflagan vaqtingiz uchun, chalgan qarsagingiz uchun katta-katta rahmat! Balkon!